Navbatdagi misollarni ko'rib chiqamiz. Mana bu misolda modul x qo'shib modul y'ni topishimiz kerak. Mana bu tenglik berilgan. Xo'p, shu misolni ishlaymiz. Dastlab bu tenglikni ikkala tomonini 2 ga ko'paytiramiz. Ko'paytirib 2. Va tenglikni alohida mana bu yig'indini alohida ajratib yozamiz. 2 ga ko'paytirsak bu yerda 16 hosil bo'ladi. 16 x darajasi 4 qo'shib 16 y darajasi 4 minus 8 x kvadrat minus 8 y kvadrat plus 2 teng 0. Buni ham ikkitaga ajratamiz. Mana bu xatni, mana bu xatni 2 ni esa 1 qo'shib 1 deb olib, bitta 1 ni gruppalaymiz. 16 x darajasi 4 minus 8 x kvadrat plus 1. Qolgan mana bu 3 ta xatni yana gruplaymiz. Gruppalaymiz. 16 y darajasi 4 minus 8 y kvadrat plus 1 teng 0. Qisqa ko'paytirish formulasiga ko'ra mana bu ifodani biz 4 x kvadrat minus 1 ning kvadrati deb yozishimiz mumkin. Plus mana bu 3 xatni esa 4 y kvadrat minus 1 ning kvadrati deb yozamiz. Bu teng 0. Bu kvadratlar bo'lganligi sababli bu ifodalar 0 ga teng, manfiy emas. Katta yoki teng 0, bu ham katta yoki teng 0. Yig'imda 0 ga teng bo'lganligi sababli ularning har biri 0 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni 4x kvadrat minus 1 teng 0. 4y kvadrat minus 1 teng 0. Mana bu tengliklarni hosil qilamiz. Birinchi tenglikdan x kvadrat teng 1 taqsim 4 ekani kelib chiqadi. Ikkinchi tenglikdan y kvadrat teng 1 taqsim 4 ekani kelib chiqadi. Birinchi tenglikdan ildiz chiqarsak modul x teng 1 taqsim 2. İkincisinden ise modul y teng 1 taqsim 2 ekanini hosil qilamiz. Bu holda x plus modul x qo'shib modul y, ya'ni bularning yig'indisi teng 1 ga teng bo'ladi. 1 taqsim 2 qo'shib 1 taqsim 2 teng 1 ni hosil qilamiz. Shunday qilib javob bu ifoda 1 ga teng ekan. Xo'p, keyingi misolga o'tamiz. Mana bu ifodada mana bu 3 ta tenglik berilgan a plus b plus c ni topamiz. Va buni topish uchun kelinglar uchalasini qo'shaylik. Uchala tenglikni bir-biriga qo'shamiz. Bu holda chap tomonda n minus m plus p minus n plus m minus p hosil bo'ladi. O'ng tomonda esa a minus b ning kvadrati plus b minus 3 kvadrat c minus 4 kvadrat mana bu ifodani hosil qilamiz. Va chap tomonga e'tibor beraylik. N plus n minus n 0 bo'lib ketadi. Minus m plus m 0. P minus p 0. Demak, bu yerdan quyidagi tenglikni hosil qilamiz. A minus b kvadrat plus b minus 3 kvadrat plus c minus 4 kvadrat teng 0. Har biri manfiy emas. Yig'indi 0 ga teng. Bu holda ularning har biri 0 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni a minus b teng 0, b minus 3 teng 0, c minus 4 teng 0. Mana bu tengliklar bajarilishi kerak. Keyingi ikkita tenglikdan biz b va c larni topishimiz mumkin. Mana bu tenglikdan c teng 4 ekani kelib chiqadi. Bu tenglikdan b teng 3 ekani kelib chiqadi. Bu holda biz a ni birinchi tenglikdan topishimiz mumkin. A teng b, b ni o'rniga 3 ni olib kelib qo'yamiz. A ham 3 ga teng ekan. Endi mana a plus b plus c ni topishimiz mumkin. A plus b plus c teng 3 qo'shuv yana 3 qo'shuv 4 teng 10. Shunday qilib bu yig'indi 10 ga teng ekan. Javob 10. Xo'p, navbatdagi misolga o'tamiz. Mana bu tenglik berilgan. 4a kvadrat qo'shuv 9b kvadrat qo'shuv 16c kvadrat
minus 4a, minus 6b, minus 8c, plus 3, teng 0. A, plus, A, B, S, G, teskari miqdorini toping. Ya'ni bu degani 1 taqsim A, B, S ni toping. Dastlab mana bu ifodani quyidagicha o'zgartirib yozamiz. 4A kvadrat. Yana qayerda A bor? Mana bu yerda A bor. Minus 4A. Yani üçünü biz bir koşu, bir koşu, bir deb olamiz. Bitta birni mana bu yerga yozamiz. Koşu. Yani b'larni guruhlaymiz. 9b kvadrat. Minus 6b. Mana bu birlarni ikkinchisini olamiz. Yani c'larni guruhlaymiz. 16c kvadrat. Minus 8c. Plus, va mana bu birni bu yerga yozamiz. Mana bu ifoda qisqa ko'paytirish formulasiga ko'ra 2a minus 1 ning kvadratiga teng. Mana bu ifoda 3b minus 1 ning kvadratiga teng. Qolgan ifoda 4c minus 1 ning kvadratiga teng. Teng 0. Yana 3 ta ifodani yig'indisi 0 ga teng. Har biri manfiy emas. Mana bu tengligini hosil qildik. Bu yerdan ularning har biri 0 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Ya'ni 2a minus 1 teng 0, 3b minus 1 teng 0 va 4c minus 1 teng 0. Aslida bu yerda 2a minus 1 ning kvadrati teng 0 ekanligini hosil qilamiz. Undan 2a minus 1 0 ekanligi kelib chiqadi. Demak biz quyidagi tengliklarni hosil qildik. Va keyingilari to'g'risida ham bu düşündüğü mülahazayı yurtlamız. Ve birinci denliğinden A'nı toplamız. A değil. 1 taksım 2. İkinci denliğinden B'nı toplamız. 1 taksım 3. Ve nihayet bundan S'nı toplamız. 1 taksım 4. Bu halde A, B, S 1 taksım 2 köpaytırı, 1 taksım 3 köpaytırı, 1 taksım 4. Yani 1 taksım 6, 4, 24. Bu halde 1 taksım A, B, S 24 ga teng ekan kelib chiqadi. Shunday qilib javob 1 taqsim a b 24 ga teng ekan.